Assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Men sizga ovqat qilib bergani keldim bugun. Jam oshxonasida faqat jam ovqat qiladi. Bu safar men qilib beraman, men mehmonman. Nima qilib berasiz? Pasta. Makaron jarkob. Yo, pasta. Makaron jarkob. Pasta. A mehmon quruq keladimi? Sizda bor-ku hamma masala ular. Bo'pti, kiring, keling endi. Oshxonangiz yomon emas. Egasiga o'xshaydi endi. Formulani alishtirib borish kerak endi. Alishtiring. Yomon emas endi bizada. Jamoa formula yo. Boriga baraka. 1 2 3. Yomon emas. G'ijim bo'lsa ham o'zimniki. Boshladim? Boshladim. Okay, buni o'zingiz ishlating. Bizaniki. Boriga baraka. Yaxshi edi, o'g'lisha. Katta bo'lsa ham o'tmas ekan. Pasta. Makaron jarkob. Bu pasta. Bu makaron jarkob. Pasta bu pasta. Kommentda yozib qoldiringlar, bu pasta mı ki makaron jarkob? Bu jam oshxonasi. Bu tizvishka ketmaydi. Ko'rishamiz.